Yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik. Ana shu shior ostida Toshkent viloyatining Chirchiq shahrida, Andijonda va azim poytaxt Toshkentda bir necha hafta davomida qizg'in kechgan yoshlar forumi bugun Xorazmda start oladi. Festivalning ochilishiga tayyorgarlik jarayonlari qizg'in. Urganch shahrida yoshlar forumiga hamohang tarzda Mo'ynoqqa madad ekologik xayriya velomarafoni hamda turli sport musobaqalari, turli ko'ngilochar tadbirlar tashkil etilmoqda. Ayni daqiqalarda Xorazmda bo'lib turgan hamkasbimiz Dilobar Yoqubova jonli efir orqali jarayonlardan xabar qilishga shay turibdi. Marhamat, Dilobar, efirdasiz. Rahmat studiya, xayrli kun barchaga. Demak, Xorazm viloyatida bo'lib o'tayotgan yoshlar festivali o'ziga xos tarzda tashkil etilgan, ya'ni festival tadbirlari butun hududning tuman va shaharlarida tashkil etilgan. Bu borada biz sport musobaqalari, madaniy tadbirlar, intellektual o'yinlar jarayonlarini barcha hududlarda kuzatishimiz mumkin va aytish kerak, bugun yoshlar yangiliklar sari intiluvchi avlod sifatida namoyon bo'lar ekan, albatta ularni zamonaviy kasb hunarga o'rgatish bu iqtisodiyotning muhim tayanchi hisoblanadi. Qolaversa, yoshlar bandligini ta'minlashning asosiy omillaridan biri ham shu. Bu borada biz davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilgan 5 tashabbus g'oyasi va unda belgilab berilgan aniq va manzilli vazifalarni aytishimiz mumkin. Ayni paytda biz Urganch shahridagi o'quv markazidamiz. Bu yerda mana yoshlar ta'lim olishlari uchun 12 ta yo'nalishda barcha sharoitlar yaratilgan. Shahzod Sobirov ushbu o'quv markazining rahbari. Shahzod, xormang. Mana festival doirasida ushbu o'quv markaziga ham yoshlarning kelishi tashkillashtirilgan 3 kun davomida. Qanday rejalar bor? Haqiqatan ham mana shu hozirgi yoshlar festivali ana shu IT sohani biz yoshlar o'rtasida targ'ib qilishimiz uchun keng maydon yaratib berdi. Mana festival ana bugundan boshlanadigan bo'lsa, mana bir hafta oldindan bizni markazimizga maktab bitiruvchilari, kollej institutdan yoshlar kelib, mana shu bizning faoliyatimiz bilan umuman IT sohasi yoshlarga nima beradi? Bugungi zamonga nima beradi va nima uchun kerak? Va bunda yoshlar nafaqat ishlashi, balki bu yaratuvchanlik qobiliyati bilan texnologiyalarni nima bilan mantiqiy bog'lab turib, yangi bir loyihalar qilish bo'yicha o'zlari bir ma'lumotga ega bo'lishmoqda. Misol uchun, bizda yaratilgan veb dasturlash kurslarimizmi, Android dasturlash kurslarimiz bo'yicha chuqurroq tanishib, bizni yaratgan loyihalar bilan tanishmoqda. Misol uchun, oddiygina mana o'quvchilarimiz tomonidan yaratilgan o'yinlarni ham nima qilib mana o'quvchilarimiz tomonidan ishlangan. Bu qanday o'yin? Bu oddiy o'yin. Mana bu mashina tangachalarni yig'ib chiqish kerak. Bundan tashqari ham bizning o'quvchilarimiz tomonidan yaqinda Xivani 3D model ishlandi. Bu loyihani o'zi innovatsiya vazirligi tomonidan 1 milliard so'm bilan moliyalashtirildi. Grant loyiha sifatida hozir. Buni ko'rsatsak bo'ladimi kompyuterda? Ko'rsatsak. Va umuman Shahzod, mana shu o'quv markazida yoshlar qanday ta'lim olishlari mumkin va mana shu 3 kun davomidagi festivalda ularga qanaqangi bir taqdimotlar yoki mahorat darslari tashkil etilganmi? Albatta. Qaysi yo'nalishda? Bizda ko'proq elementarniy sohalar, bu videomontaj, arxitektura dizayn yo'nalishlari bo'yicha mahorat darslar tashkil qilingan, chunki bu sohalarda boshlanish bilim unchalik talab qilinmaydi. Yoshlar noldan bo'lsa ham kelib bilimlarni o'zlashtirishi mumkin. Mana bu loyiha, mana turizmga xizmat qiladigan loyiha. Buni bizda 1.5 oy o'qigan o'quvchilar tomonidan ishlangan. Bu hozir demo versiya desak ham bo'ladi. Bunda sayyoh mana shu robotni o'zini boshqarib Xivaga sayohat qilishi mumkin. Faqatgina sayohat emas, bu 19 asrga sayohat qilishi mumkin. Bu maketlarni o'zi noldan ishlangan bolalar tomonidan mana bunda xon qabuli, xon saroyi, qadimgi Xiva bozori va shunga o'xshash hammasini ko'rishlari mumkin mana shu ilova orqali. Ko'rishlari mumkin, o'tmishga sayohat qilishi mumkin. Umuman aytadigan bo'lsak, Shahzod, mana siz yoshlar qatorida o'zingiz ham yoshsiz va mana shu o'quv markazini xususiy tadbirkor sifatida yo'lga qo'ygansiz. Qanday kechgan? Kredit olganmisiz? Qanaqa imtiyozlar berilgan? Albatta, biz IT parki a'zomiz, IT parki rezident bo'lganmiz va biz davlatimiz barcha soliqlardan ozod qilgan va o'zimiz kredit asosida boshlaganmiz. Agrobank tomonidan 200 million so'm kredit olib va yaqinda mana innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan bizning loyihamiz startup loyiha sifatida qabul qilinib, 1 milliard so'm bilan moliyalashtirildi. Bu o'tgan yil prezidentimiz Xorazm viloyatiga qilgan tashrifi davomida bizning faoliyatimiz bilan mana shu rahbarlarimiz tanishib, shundan keyin bizning faoliyatimiz yanada kengaytirish bo'yicha takliflarni berib, yoshlar ishlari agentligi bilan
hamkorlikda mana yoshlarni mana shu IT sohasiga jalb qilish bo'yicha yana bir katta bir qadam tashladi desam, menimcha to'g'ri bo'ladi. Katta rahmat ma'lumotlar uchun. Hurmatli teletomoshabinlar, mana ko'rib turganingizdek, Xorazm viloyatida mana shunaqangi bir kreativ yondashilgan holdagi o'quv markaz bilan biz tanishdik va 3 kun davomida bu o'quv markazi yoshlarni o'zlarida mana shu o'zlari qiziqqan sohalarga ko'nikmalar hosil bo'lishi uchun imkoniyat va sharoitlar yaratib beradi va biz keyingi manzilda sizlar bilan ko'rishguncha xayrlashamiz. Voqea joyidan turib yetkazilgan ma'lumotlar uchun hamkasbimizga rahmat.